Solaxmonda erkeklər gidiyapti, yaş-yaşlar gidiyapti. Homiladorlar qayerga borsin, qo'limizda dokumentimiz yo'q. Anakka borib to'ydigan bo'lsak, ertadan keyin bolani chiqarmaydi. Video davomida charter reyslar tugadi va endi nima qilsak bo'ladi degan savolga javob olasiz va undan tashqari Turkiyada homilador ayolning murojaatini tomosha qilishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, bu muborak oyda faqatgina yaxshilik qilishimiz kerak, chunki oz qoldi. Sizlardan yagona iltimosim ushbu videoga qo'llab-quvvatlash maqsadida bir donagina like so'rayman. Kattakon rahmat. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Do'stlar, ba'zi videolarimda to'la ma'lumot bermayapman, o'zim juda ham yaxshi bilaman, qo'ldan kelgancha albatta. Ushbu mavzuni boshlashdan oldin dastavval bir homilador Turkiyadagi bir opamiz bor, murojaat qilib chiqdi. Aynan o'sha opani videosini birgalikda tomosha qilamiz, undan keyin o'sha mavzuga o'tamiz va albatta video davomida kommentariy qismiga bemalol o'zingizni, fikringizni, oqilona fikringizni qoldirishingizni iltimos qilaman. Sababi siz bilan men hamma yo'qni hal qiluvchi. Marhamat, video tomosha qilamiz. Uka, yaxshimisiz? Ishlayapsizlarmi, charchamasdan ishlar bilan? Mana homiladorlariga charterlar eslab qo'yildi dedi. Bir oydan beri shuning orqasidan yugurib yuribmiz. Hali bizga ochirib bermayapti. 13-chi may kuni bor dedi. 12-chi kuni kechqurun bordik, bizni kiritilmadi aeroportga. Nima qilishimiz kerak? Endi hozir 6 oyga o'tyapti homilam. Ketmasam iloji yo'q. Karantindamiz. Bitta kvartiramiz bor, qornimiz bor. O'zbekistonga borib lichina olishimiz kerak, dori-darmon olishimiz kerak. Unga hozir umuman bitta sharoit yo'q. Xo'jayinim ham karantinda bo'lib, ishlagan yo'q. Qiynalib yotibmiz, shunga O'zbekistonga ketishim kerak edi. Bilib olgan edim 15-aprelda. Ketolmay qoldim, yo'llar сразу bekilib qoldi, iloji yo'q qolib ketdik. Bugun ham mana bordik elchixonaga. Yo'q dedi, ingressga qo'yaman dedi. 21-da qo'ymasa qachonga ketamiz? Biz 6 oydan keyin samolyotga chiqish mumkin emas-ku homilador ayollarga. Nima qilishimiz kerak biz yana hozir? Qiyinchilikda qolib ketdik. Prezidentimiz bekerga qo'ygan yo'q-ku o'sha charter reyslarni. Birinchi o'rinda homiladorlarga dedi. Kasallarga, yosh kattalar. Biz ketolmasak kim ketyapti? Bordik o'sha kuni. Yosh katta-katta Solaxmonda erkaklar ketyapti, yosh-yoshlar ketyapti. Homiladorlar qayerga borsin, qo'limizda dokumentimiz yo'q. Anakka borib to'ydigan bo'lsak, ertadan keyin bolani chiqarmaydi. Iloji yo'q qolib ketdik, bo'lmasa shu vaqtgacha ketgan bo'lardik. Qo'limizda biletimiz ham bor. 15-aprelga olingan bilet bor qo'limizda. Endi hozir biz nima qilamiz? Bu yerda qolsak bizga biroq qaramaydi. Qornimizchi, tirikchiligimizchi nima bo'ladi? Iloji yo'q, biz dokumentimiz ketishimiz kerak. Bizim shuni o'zimiz xohlamagan edik-ku. O'shanga iltimos sizdan yordam bering shu 21-da ketib qolishimga. O'zimizga qolsa shuna deb o'ylayapman. Bo'ladi, yo'llar сразу bekilib qolganligi hisobiga qolib ketdik debdi. Vakil dori olishim kerak, lichenya qilishim kerak. Hozir bittan ikki chiqib ishlay desak, birinchi o'rinda sog'ligim ko'tarilmaydi. Ikkinchidan mana karantin hali ishlab boshlangan yo'q. Kvartirada o'tiramiz, kvartiraga beramiz, qornimiz bor, boshqamiz bor. Bolaga kerakli vakil dorini ololmayapman. O'shanga ketsam O'zbekistonga o'sha yerdan vakil dori qilib shuni nima qilib olishdi, o'sha nima qilaman, so'rayman, o'shanga yordam bering, ilojimiz yo'q boshqa. 21 kuni boramiz, sizga men O'zbekiston elchixonasida ayol kishi ko'rib turib tushunmayapti. Keyingi reysga yozaman, senlardan battari bor deydi. Bizdan battari yana qanaqa kim bo'lishi mumkin? Qonimizda bo'lamiz, homilali bo'lmasak qachon yo'l ochilganda ketsak bo'laveradi. Yo'q, yo'l ochilishini kutganimizcha 7-8 oy bo'ladi. Keyin biz samolyotga olmaydi. Prezidentimiz bekorga qaror chiqargan yo'q. Men prezidentgacha yozdim buni. Hammasi yetib bordi. Ayol kishi bo'lib tushunmasdan keyingi reysga. Bizdan battari kim bo'lishi mumkin yana? Bizdan battar odam yo'q-ku hozir. Ilojimiz yo'q. Shunga iltimos, yordam bering. To'g'risini aytganda, charter reysga aslida uje o'chirtlar, biletlar sotil bo'lgan, ya'ni qaysi ma'noda odamlar olim bo'lgan, ro'yxat ket bo'lgan.
Endi bu opamizni olib ketadimi, olib ketmaydimi shaxsan o'zim ham 100% bilmayman. O'shaning uchun shu videoda joyladim. Bilet olganligi haqida gapirib o'tdi. Haqiqatan biletning rasmini ham ko'rishingiz mumkin. Menga o'zimga tashladi. Bilet ham olishgan ekan. Undan keyin opani pasporti bor. Pasportini rasmini tashlayman mana. Ko'rishingiz mumkin albatta. Undan tashqari aziz vatandoshlar, iltimos qilaman. Agar Rossiyada bo'lsanglar, siz yoki sizni tanishlaringiz bironta pasport O'zbekiston vatandoshini pasportlarini topgan bo'lsa, iltimos menga Instagram orqali Maximadis deb topib murojaat qilishlar iltimos qilaman. Sababi pasport yo'qolib qolganlar juda ham ko'p va menga murojaat qilyapti, pasport topil, pasportimni e'lon qiling deb. O'shaning uchun agar pasport topib olgan bo'lsangiz, iltimos menga murojaat qiling. Egasiga qaytaramiz. İstanbul'da bir Özbek ayolda işten hatta ki o şey yaşayatken kvartirasından hayda vargen agar bironta yatalı iş buladigan bosa, iş topadigan bironta savob uchun, unaqa pul uchun emas, shirkat buladigan bosa iltimos Instagram'dan murojaat qilinglar, aloqaga chiqing. Shopamiz ko'chada qolmasin, yordam beringlar albatta. Va charter reyslar keladigan bo'lsa, bundan oldingi videoda aytganimdek charter reyslar to'xtatildi. May oyidagisi to'xtatildi, iyunnisida charter reys qo'yiladimi, qo'yilmaydimi bilmadim, lekin büyük ehtimol bilan yana oyda o'rtarog'ida qo'yilishi mumkin. Nimaga deganingizda birinchi ketgan o'sha charter reysda ketgan Hindiston, Malayziya, Turkiya, Moskva degilar karantindan chiqadi, karantin zonalari bo'shaydi. O'shaning uchun qo'yilishi mumkin ehtimoli bor. Lekin yana bir taraf bor, qo'yilmasi ham mumkin. Nimaga desanglar, aytganimda iyunlasida uje chegaralar ochiladi. Oddiy reyslar qatnashdi boshlaydi. Avgustlarda uje avgustda bemalol borib keladigan sharoit o'p qoladi. O'shaning uchun bilmadim, ya'ni charter reys qo'yiladimi, qo'yilmaydimi, hozir ikkita yo'l turibdi. Bu haqida bir aniq bir fakt yo'q. Homilador opaga keladigan bo'lsak, shaxsan men bironta maslahat bera olmayman, chunki o'zim ham hayronman. O'shaning uchun videosini to'g'ridan-to'g'ri joyladim. O'ylaymanki, O'zbekiston elchixonasi yoki boshqa o'sha davlat xodimlari qo'ldan kelgancha yordam beradi degan umiddaman. Nima bo'lganda ham o'zbek vatandoshimiz bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Endi men ro'yxatdan o'tgani edim-ku, charter reysga men aniq ketamanmi deganlar bor. Charter reyslarga men Rossiyada bo'ling, men Hindistonda bo'ling, men Turkiyada bo'ling, agar ro'yxatdan o'tsangiz, siz 100% sababi charter reysga ketasiz degan emas. Bu narsani oldingi videolarimda ham aytganman, sabablarini ham albatta tushuntirib o'tdim, chunki karantin zonalarida joy ozligi, pilotlar ozligi, samolyotlar to'xtamasdan kelmayotgani, xullas ko'p sabab bor. To'g'ri, boshqa videoyimda bir xabar bergandim, charter reys 2-3 martalab keladigan edi, lekin ko'proq charter reysni Rossiyaga berdi, ya'ni 7 ta Rossiyaga boradigan bo'ldi va 2 dona Turkiyaga keldi. Hattoki 21-chi kuni oxirgi charter reys ketadi o'sha, hattoki ertaga ya'ni. Menimcha ulgimaganlar ulgimay qoldi, ulgiganlarda endi ular insonlarning qo'lida emas albatta bu narsa ulgimaslik, bu aytganimdek tepadagilar ishlash qiladi, hal qiladi. O'shaning uchun Alloh avvalan bor hammamizga sabr bersin. Ketganlar siqilmanglar. Homiladorlar albatta bu yerda tug'ishi va bu yerdan bolasini har bilasizlar med ko'riklari bor, boshqalar bor, ozgina qiynaladi, pul ketadi va karantinni hozir bilmadim. Qaysi sharoitda bu narsani eplashadi, hayronman. Lekin albatta inshaalloh o'zbek yordam beradi, bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz degan umiddaman. Aytganimda agar yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, men aytgan kommentariyadagi blogerga o'tsanglar, ko'p yordamlar berishyapti o'shalar. O'sha o'zlari pullar yig'ib boshqa qilib sharoit og'ir qiynayotganlarga Istanbulda yordam beryapti. Endi bular Istanbuldagi uchun albatta yaxshi vaziyat. Turkiyadagi Ankaradagilarga o'zbek elchixonasiga bir kun oldin telefon qilasizlar, internetdan nomerini olib va ular sizlarga yordam beradi. Rossiyadagilarni to'g'risi aniq bilmayman, Rossiyadagilarni qanday yordam berilyapti, qay holda ketyapti, bu haqida kecha ma'lumotda aytib o'tdim, ya'ni o'zim 100% bilib olmayapman. Chunki o'zim Turkiyada bo'lganim uchun. Agar yana kimdadir qandaydir shaxsiy savollar bo'ladigan bo'lsa yoki murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, aytganimda Instagramdan obuna bo'lgan holatda e'tibor beringlar. Obuna, ta'kib et, podpisatsiya bo'lgan holatda Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. Instagramim har doim aytganman, Maximadiyev. Bemalol kutaman. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. Endi aziz yurtdoshlar, bugungi video shu yergacha edi. O'ylamang, qaysi ma'noda kerakli, kimgadir foydali video bo'ldi degan umiddaman inshaalloh. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling va faqatgina yaxshilik qilinglar. Rahmat, yetkazing.